Payg'ambarimiz alayhissalom aytganlar, qurbon hayiti kuni qurbonlik so'yishdaqangi ulug' ibodat yo'q deganlar. Oysha onamizga aytganlarki, qurbonligingizni hozir qilib olib keling, bu degani olib keling va so'ying, o'shda o'zingiz guvoh bo'lib turing. So'ygandan keyin birinchi qoni yerga tushmasdan turib Alloh sizni va oilangizni gunohini kechiradi dedilar. Oysha onamiz bu faqat bizga xosmi dedilar. Shunda Rasululloh alayhissalom yo'q, butun ummatga bu dedi. Bu degani inshaalloh ichimizda kim agar qurbonlikka qodir bo'lib qurbonlik so'yadigan bo'lsa, inshaalloh nafaqat uni, balki butun oilasini, qarindosh urug'ini inshaalloh Alloh gunohini kechiradi. Hayotimizda 700 ming, 1 million, 1,5 million pul qayerdan kelib qayerdan ketyapti. To'q yaxshi yashayapmiz, alhamdulillah. Xalqimizda qurbonlikka qodir qatlam juda ko'p, faqat o'zi bilmaydi. Qurbonlik qilamiz, qurbonlikka aytadigan odamlarimiz yoshi katta, bemorlar ko'pi, kelolmaydigan. Shuni tarqatib berib qo'ysak bo'ladi va go'zal bo'ladi mana shu. Juda go'zal bo'ladi. Rasululloh alayhissalom qurbonlikni so'yib, jigarini o'zlari yeganlar. Qurbonlikni so'ygan odam o'zi yesa ham bo'ladi, oilasi bilan bemalol yesa bo'ladi.